assalomu alaykum hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Yaqinda Telegram ijtimoiy tarmog'iga qo'yilgan DTM darajasidagi 4-testimizning tahlili bilan bu safar birgalikda tanishib chiqamiz. Savollar ko'rinishdan oddiy ko'rinishi mumkin, biroq ancha grammatik jihatdan qiyinchilik mavjud. Demak, tahlilni boshlaymiz. Birinchi savol. Ko'pchilik birinchi savolda Dreams degan qismga e'tibor beratdagini ko'plik fe'l qo'yishim kerak ekan deb B va D variant topib qoladi va A variant bilan sini chiqarib tashlaydi birato'la. Bu birinchi qilingan eng katta xato. Boisi Dreams ko'plik ot emas. Bu yerda sanalmaydigan ot hisobida kelyapti. Shu sababli sanalmaydigan otga nisbatan birlik fe'l ishlatiladi. Bu A bilan C variant qoladi. Endi what bilan Z ni qo'yadigan bo'lsak, what narsa tarjima qilish kerak, Z key bo'lishi kerak. Orzular emas, key bo'lmaydi, ma'noni buzib yuboradi, shuning uchun sinab tashlaymiz. A variant to'g'ri edi. Tarjima qiladigan bo'lsak, orzu sen uxlaganingda ko'radigan narsa emas. Aksincha, ular orzular seni uxlashingga ruxsat bermaydigan narsadir deb tarjima qilinadi. Azzet qo'yganda key bo'lib qolib, ma'noni buzib yuborar edi. Shu sababli birinchi savolimiz javobi A variant. Dreams ko'plik ot deb o'ylash xato bu yerda. U birlik ot hisobiga o'tadi. Ikkinchi savolda modal fe'llar to'g'risida ketyapti. Jahongirga qaraymiz. Jahongir birlik uchinchi shaxs birlikda. Shu sababli have will. Shu sababli e'tibor berish kerak, hamma javob to'g'ri bo'lyapti, lekin outni to'si bo'lmagani uchun olib tashlaymiz. Will have to, has to va has supposed to qolyapti. Demak, have to bilan be supposed to'ni farqini bilish kerak bu vaqtda. Have to bo'lsa, biror kim o'shadir nimadir qilishga majbur qiladi, ta'ziq o'tkazadi. A be supposed to esa undan kimdir nimadir qilishini kutadi. Endi buni tarjimada ma'noga qarab chiqarib olish kerak. Kechasi u do'sti bilan uchrashishi kerak. Negaki, uni do'sti uchrashishini kutayapti degan ma'no bo'ladi agar B variant qo'ysak. A, his to'ni qo'yayotgan bo'lsak, bu yerda will have to bo'lmaydi. Bu variant butunlay xato chiqib ketadi. A variantga kelayotgan bo'lsak, his to'ni qo'ysak, uni do'sti uchrashishga majbur qilyapti. Bu umuman mutlaqo xato variant. Negaki, do'sti undan uchrashishini kutayapti. Shu sababli Jahongir do'sti bilan uchrashishi kerak degan variant to'g'ri bo'ladi. B variantida bu. Shu sababli ham will have to ham has to ham birato'la chiqib ketadi. Ikkinchi savol javobi B variant. Uchinchi savolda ko'pchilik qiladigan eng katta xato people'ga qarash. People ko'plik degan ko'chib birato'la o'ylab o'tirmasdan chizcha degan variantni belgilab qo'yish xato bo'ladi. D variant xato. Boisi People person bitta so'z o'zbek tilida tarjimada bitta so'zni vazifasini bajaradi, ya'ni shinavanda inson birlikdagi ot hisoblanadi people person. Shu sababli birlikdagi ot bo'lganligi uchun artikl qo'yayotgan bo'lsak, noaniq artiklda S ni tanlaymiz. Bu C variantida Z bilan N qo'yilishi xato. Boisi to be bor. To be'dan keyin birdaniga aniq artikl Z ketmaydi. Kamiga I am a people o'rniga I am the people deyish xato kabi people personda ham xuddi shu kabi holat uchraydi. To'rtinchi savol o'ylashga arzigulik savol. Negaki buni ko'pchilik xato qilishi mumkin. Birinchi grammatik qoidasi bilan tanishib chiqamiz. Bitta yet. Yomon bo'lgan fikrning o'rniga yaxshi bo'lgan fikrni keltirish uchun ishlatiladi. Still better. Oldin yaxshi bo'lgan fikr hozir ham yaxshi, uni yaxshiligi biroz o'zgargan bo'lsa ham uni hech kim inkor qila olmaydi yaxshiligini. Albatta stil bo'lsa, biror bir yaxshi fikrni o'rniga ikkinchi bir yaxshi fikrni keltirish. Yetbetda B variantda umuman bunaqa shakl o'zi yo'q ingliz tilida. Endi buni tarjimadan chiqaramiz. Mana gap qanday holatga ketyapti? Sen so'rovingni jo'nata olasan yoki to'g'ri ish beruvchi boshqa ish beruvchi inson bilan aloqaga kirishishing kerak bo'lishi kerak. Shu holatda, ya'ni birinchi fikr ham yaxshi, ikkinchi fikr ham yaxshi, lekin birinchi yaxshi fikr o'rniga ikkinchi yaxshi fikrni keltirish degan variant bo'lgani uchun biz D ni belgilashimiz kerak.
Aslida albatta-da esa faqat bitta fikr keltirilishi kerak ekan, o'sha fikrni keyinchalik ham yaxshiligini isbotlash kerak. Bu bir xato bo'ladi. Albatta yet bo'layotgan bo'lsa, birinchisi yomon fikr bo'lishi kerak. Agar cannot bo'lganda o'sha ikkinchiga to'g'riroq bo'ladi. Bu yerda or kelishiga ham e'tibor berish kerak. Negaki, sen yo unaqa yo bunaqa, seni yaxshi fikring bor, menda ham shunga doir yaxshi fikr bor. Mana shu sababli Shu sababli ham testimizda javobi D variant betta stilligan javob to'g'riroq bo'ladi. 5-savol. 5-savolga e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa would sooner. Would soonerdan keyin har doim fe'l bir kelishi kerak. Fe'l birni inkor shakli bo'layapti ekan. Demak, fe'l birni inkor shakli bo'lgandan keyin not fe'l bir shaklini tanlashimiz kerak. Bu D variant. Qolgan javoblar mutlaqo xato, bunaqa shakllarni o'zi mavjud emas would soonerdan keyin kelayotgan. 6-savol. 6-savolda tarjimaga qarab chiqarishimiz kerak. In case mabodo degani less maslik uchun if agar unless agarmasa. Endi har birini tarjimasini qo'yib chiqib, gapni topib olishimiz kerak. Gapni D variantdan boshlaydigan bo'lsak, agar senga kelajakda mening yordam kerak bo'lmasa, men senga o'z mazimni beraman. Ko'rib turibsiz, ma'nodan xato bo'lyapti. If ni qo'yayotgan bo'lsak, agar kelajakda senga yordam kerak bo'lsa, men senga o'z manzilimni beraman. Bu sal g'aliz bo'lib qolgan. List qo'ysa, senga kelajakda yordam kerak bo'lmasligi uchun manzilimni beraman bo'ladi. Bu mutlaqo xato bo'ladi tarjimadan ham. Inkis bo'lsa, mabodo senga kelajakda meni yordam tegib qolgudek bo'lsa, o'z manzilimni beraman bo'lish kerak. Bu avariant bo'ladi. If qo'yganda ma'noni biroz g'alib sifatida buzib yuboradi. Shu sababli bu 6-savolda A variant to'g'ri keladi. 7-savol. 7-savol e'tibor berish kerak, so'z o'yini ketyapti. Bu vaqtda ko'pchilik C bilan D ni birato'la chiqarib tashlaydi. A variant va B variant qolyapti. Lekin ko'pchilik test ishlovchilarini qiladigan xatosi spent qo'yib qo'yish sarflardi deb. Bu aytsa spent bilan kalitda asosan farqi bor. Kamiga playing cards bo'lyapti. Playing cards karta o'ynamoq. Karta o'ynayotgan inson hech qanday foydali ish qilmaydi. Shu sababli vaqtini bekorga qurg'ay bekor sarflaydi. Shu sababli bu B variant bo'lishi kerak. Kill javobi to'g'ri. Bo'lsa kill time vaqtni bekorga unumsiz ishlar bilan sarflab o'tkazmoq degan. Spend time ham bo'ladi, lekin playing cards degan so'zga qarab biz kill time ni belgilaganmiz ma'qulroq. Spend time kelli time bo'lmagandagina bu to'g'riroq bo'lishi mumkin edi vaqtni sarflash ma'nosida. 8-savol. 8-savolda Farrux deb apostrof esga qarashimiz kerak. Gerund va infinitiv qoidasi bor. Apostrof esdan keyin doim fe'lining keladi. Bo'ldi. Birgina shu qoidaga amal qilish kerak. Bu C variant talking bo'ladi. Qolgan variantlar mutlaqo xato. 9-savol. Ko'pchilik so'roq gap ekan deydi. Fe'ga qaraydi. Demak, vel ekan deydi, tamom. Bu mutlaqo xato variant. Ma'noga ham e'tibor berish kerak bunday vaqtda. G'ofarovning ingliz tili grammatikasida shunday qoida berilgan. Agar shall uchinchi shaxs birlikdagi olmoshlar bilan so'roq gaplarda ishlatilsa, o'zbek tilidagi o'sha istak so'roq gaplarga to'g'ri keladi. Ya'ni u sizni mehmonxonada ne deb tarjima qilib D variant qo'yamiz. Agar will bo'lib turib qo'yilganda edi, u sizni mehmonxonada kutadi ne bo'lib qoladi. Ma'no o'zgartirib qo'ying. Negaki ruxsat so'rash yoki ruxsat so'rash ma'nosi asosan uchinchi shaxs birlikdagi olmoshlar bilan shell ishlatiladi, ya'ni o'zbek tilidagi istak so'roq gapga to'g'ri kelib, sen, gen degan qo'shimchali gaplarga to'g'ri keladi. Aytganimdek, u sizni mehmonxonada kutsin mi? Ya'ni kutsin mi deb istak ohangidagi so'rash bo'ladi. Shu sababli bu shall bo'ladi. Qoidaga mustasno holatda ishlatiladi. Ushbu holatda har doim ham will ishlatib ketaverish yaramaydi. Asosan ma'noga e'tibor berish kerak. 10-savolga diqqat qilamiz. 10-savolda so'roq gap bo'lyapti. Aynan mana shu so'roq belgisi hammasini hal qiladi. Bu avariant bo'ladi. Boisi need to win u poygada u musobaqada yutishi kerakmi bo'lib qoladi. Ma'noni buzadi.
xato chiqib ketar. Might win. U musobaqada yutadimi bu o'tgan zamon bo'lib qolgan yutishi mumkinmi bu? B bilan A qolyapti. Ikki bir-biriga yaqin ma'noda. Be likely to degan modal fe'l bor. Asosan so'roq gapda ishlatiladigan may bilan kelgan may bilan asosiy farqi so'roq gapda ishlatilganda be likely to ko'proq ishlatiladi. Mumkinmi degan ma'noda mayli o'rniga asosan so'roq gapda be likely to ishlatiladi. A be likely to varianti bo'lmaganda edi, mayli to'g'riroq bo'lardi. 11-savol. 11-savolda artiklga e'tibor berishimiz kerak. Bitta javob qola, razi qola. Razini ma'nosi kutilmagan darajada, inson kutilmagan holatda deb tarjima qilinadi. It was razi hot day. Kecha kutilmagan darajada issiq kun bo'ldi deb tarjima qilish mumkin. A fairly pretty quiet dan keyin ulardan oldin keladi. A quiet ulardan keyin keladi. Razidan keyin esa yo oldin yoki keyin kelish kerak va o'sha kutilmagan darajadagi juda deb tarjima qilinadi. 12-savol. 12-savolda biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan qism might be. Asosan variantlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi maqsad bog'lovchilari so is to z, in or to z ikkalasi ham bir xil so'z aytmaslik uchun bu ham maqsad bog'lovchisi for fiya ham, lekin biz might be'ga qarab for fiyani belgilashimiz kerak. Boisi qoida bor. For fiya ega might be bo'lsagina maqsadida, ya'ni o'sha maqsad bog'lovchisi vazifasini bajaradi. Men kitoblarimni olib qo'ymasligim maqsadida ularni berkitib qo'ydim deb tarjima qilaman. Asosiyatlarni qo'ysa might be bo'lganligi uchun bular xato deb chiqartish to'g'riroq bo'ladi. Ha, might be bo'lmaganligi so'z etam, in or z etam to'g'riroq bo'lardi. Lekin shu might be bo'lganligi uchun for fiya to'g'ri. Negaki for fiya bilan might be kelib maqsad ma'nosini ifodalaydi. O'zgarmaydigan qurilma, buni o'zgartirish mumkin emas. 13-savol. 13-savolda insist that get qarash kerak. Bu subjective mood degan qoidaga borib taqaladi. Bilasiz, bu subjective moodda ega bilan fe'l hech qachon umuman moslashmaydi. Shaxsda ham, sonda ham. Shu sababli bu A variant bo'ladi, B bo'lishi kerak. Bu yerga V-ga qarab R qo'yish xato. V-ga M bo'lmaydi, S bo'lmaydi. Subjective moodda B bo'lishi kerak. Qolgan holatlarda asosan agar asosiy fe'l bo'layotgan bo'lsa, to be fe'lining o'rniga misol uchun she buy degan shakllar ham ushbu holatda to'g'ri bo'lib ketadi. Faqat subjective bo'lsa. A oddiy zamonda kelsa she buys bo'lishi kerak. 14-savol. 14-savolda gapni ikkinchi qismiga qarash kerak. Will I go? Inversiya shaklida kelyapti. Yordamchi fe'l egadan oldinga o'tganligi sababli biz bittagina to'g'ri javobni bini belgilaymiz. Boisi ifli gaplarda qoida bor. Even if I'm, what if I'm, ifli gap ikki gapni bir-biriga bog'laganda asosan ikkala gap ham inversiyasi to'g'ri holatda, lekin only if bo'lgandagina only ifdan keyingi bosh gap only ifga bog'langan ergash gap o'z o'rnida bosh gap inversiya holatda bo'ladigan yordamchi fe'l egadan oldinga o'tkazilib yoziladi. Shu sababli 14-chi javobi B only if bo'ladi. 15-savol. 15-savolda rasmga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Va rasmga qarab testni ishlashimiz kerak. Ko'pchilik if only'ga e'tibor berishimiz kerak. If only asosan wish'ni o'rniga qo'llaniladigan stack gapni ifodalaydi. Wish'li gaplarda asosan bir narsani inobatga olish kerak. Ushbu qoidaga mos testlarni ishlayotganda maslahatim inkorni darakka, darakni inkorga aylantirib zamonni bitta orqaga surish kerak. O'shandagina to'g'ri javob topa olish mumkin. Va vishni olib tashlab turib, gapni asl holatiga qaytarsagina ma'no to'g'riroq chiqadi. Ya'ni I check it the forecast o'zini holiga qaytarayotgan bo'lsak, check itni bitta zamon orqaga suramiz. I check bo'ladi, present simple bo'ladi. Endi buni inkor qilishimiz kerak. I don't check the forecast bo'ladi. Men tekshirmayman ob-havoni bo'ladi. Doimiy bo'ladi, lekin rasmda ob-havoni holatini ko'rib turibsiz. Demak, bu avariant xato bo'lib chiqib ketadi. It was raining all day. Present simple present zamoniga qaytaramiz, inkor qilamiz. It is not raining all day bo'ladi.
kun bo'yi yomg'ir yog'madi bu qola, lekin bu yerda yog'ib turibdi. Kamiga o'tgan zamonda bo'lgan. B variantda ham xato chiqib ketadi. C variantga kelayotgan bo'lsak, head bo'ldi, bitta zamon orqaga qaytaramiz. Past simple bo'ladi. I bought bo'ladi. Endi buni inkor qilishimiz kerak. I didn't buy a good tent. Men yaxshi chodir sotib olmadim. Ammo to'g'riroq kelyapti, negaki u yaxshi chodir sotib olmaganligi uchun yomg'irda to'kilib tushadi deb turibdi. C variant tura tursin. D variantda I brought o'zi holiga qaytaramiz, ham bitta zamon orqaga buramiz. I buy bo'ladi. Inkor qilayotgan bo'lsak, I don't buy bo'ladi. I don't buy any insect repellent. Men hasharotlarga qarshi dori sotib olmayman bo'lib qoladi. Bu ham present simple bo'lib qolgan, ma'noni buzib tashlaydi. Lekin rasm o'tgan zamonda voqeani tasvirlab turganligi uchun bu C variant bo'ladi. C variant to'g'riroq. Aytilgan qoidaga amal qilib test qilsangiz, albatta bu turdagi testlarni topish osonroq bo'ladi. 16-chi savol. 16-chi savolda e'tibor berilgan qismimiz only after degan bog'lovchiga qarash kerak. Only after ikkita past simple zamondagi gapni bir-biriga bog'laydi va undan keyingi kelayotgan boshqa qism inversiyada bo'ladi. Shu qoidaga mos kelayotgan gap sida bor, C variantda. Qolgani xato. He started, he had started. Inversiya bo'lmagan chiqib ketadi. Had had start bilan did had start kelayotgan bo'lsak, past simple deganligim uchun bu C variant bo'ladi. Did he start degan javob to'g'ri. D variant chiqib ketadi. 17-chi savol. 17-chi savolda there's a man degan qismga qarash kerak. Qandaydir bir kishi sizni ostonada qandaydir bir kishi bor. U sizning do'stingiz bo'lishi kerak. Bu vaqtda ingliz tilida qoida bor. Agar insonning ayol yoki erkakligi noma'lum bo'lsa, bu yerda a man deb aynan bir erkak kishi nazarda tutilgani yo'q, u kamiga ismi noma'lum, shu sababli ismi noma'lum, ayol yoki erkakligi noma'lum bo'lgandan keyin doim almashin it ishlatiladi. It is your friend, u sizning do'stingizdir. Nega he yoki she deyish uchun asos yo'q bu yerda? They desak, they bilan is kelmaydi. 18-chi savol. 18-chi savolda one degan narsaga qarash kerak. Keyin this dress deb bu ko'ylak deyapti. Can I try? Ola olamanmi deb aytyapti. Demak, o'sha ko'ylakdan boshqasini tanlash kerak. Kamiga ko'ylak o'sha ko'ylak aniq bo'lib turibdi. Shu sababli biz the as one degan narsani tanlaymiz. Ko'ylak oldingi gapda berilgan aniqlashtirib bo'lindi va ikkinchi gapda yana o'sha ko'ylak deyishni o'rniga the as one deb qo'llash to'g'riroq. Kamiga the as one degan narsa o'zgarmaydi. Qolganlar xato. The other'dan keyin ot kelmas kerak. Kamiga one turibdi. D variant xato bo'lib chiqib ketadi. As one deyish uchun ko'ylak bo'lmasi kerak deb birinchi gapda bu ham chiqib ketadi. Other'dan keyin ot kelmaydi, bu ham chiqib ketadi. Faqatgina the other one qoladi. C variant to'g'ri 18-chi savolda. Test tahlilimizning grammatikasi o'z nihoyasiga yetdi. Matnli test tahlil ham keyinchalik kanalga joylanadi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanal yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani belgilagan holatda kanalga joylashtirgan videolarni hammasini olish uchun bosib qo'ysangiz, albatta kanalga joylangan barcha videolar haqida birinchilardan bo'lib xabar topasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.